To'g'risini aytsam, dadam bilan oyim meni tashlab ketishgan. Yetimxonaga. O'shandan beri ularni yuzini ko'rmaganman. Shunga sizni dada, sizni oyi desam bo'ladimi? Bo'ladi. Dada, Ha, bolam. oyi, Yo'q. Ayt, yetim aka. Ayting, oyi. Labbay, bolam. Sut ichaman. Bormi senda shu? Sut deyapti bu garang. Sut manda nima qiladi? Ha, nishatan. No, nishatasan endi. Ey, zaharni qo'shyapman, bolani o'ldiramiz, pulni olamiz, ketamiz, bo'ldi. Ova, shunday. Hop, ketdik, давай. Ma, bolajon, suting tayyor. Man mol sutini ichmayman. Yo, onangni sutini ichasanmi? Ha, ichaman. Ey, bolajon, bitta ichib ko'r, shunaqa shirin mazasi, voy voy voy, buni qara. E, na o'ldi? E, opang o'ldi. O'ldi opang. Ey opangni.